na avtobusimizni holati. Mana minish boshlandi. Birinchi ayollar miniladi. Yosh bolalik. Ana undan keyin bemalol erkaklar, o'g'il bolalar orqaga minadi. Masalan, bilet olgan taqdirizda ham birinchi, ikkinchi, uchinchi agar bilet bersa agar yosh bolalik ayol kishilar oldiga turishadi. Mana avtobusimizni holati. Mana boshlandi nasib bo'lsa 20 minutdan keyin chiqib ketiladi. Metro Novoyasinskaya. Men yo'l berdim. Meni ham ko'rsatdim, o'zim javobgarman. Telefon qilib, tranga raqamini qo'yib qo'yamiz. Telefon qilaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 965 202 98 84.